Assalomu alaykum, Sportsuz sayti va YouTube kanalining qadrli kuzatuvchilari. Xabaringiz bor, O'zbekiston milliy terma jamoasi noyabr oyidagi yig'in doirasida Gruziyaga qarshi o'rtoqlik uchrashuvida maydonga tushadi. Terma jamoamiz bugundan boshlab yig'inga kirishdi, Toshkentda yig'inga kirishdi. Legioner futbolchilarimizning ayrimlari yetib keldi, ayrimlari esa ertadan yig'inga qo'shiladi. Ushbu yig'in oldidan hamkasbim Yahyoxo'ja aka Ulug'xo'jayev bilan birgalikda o'z fikr mulohazalarimizni bildirib o'tamiz va va'da bergandik, Nasafning o'yinidan keyin efirga chiqamiz deb, afsus biroz cho'zilib ketdi. Nasafning o'sha mag'lubiyati haqida ham biroz gaplashamiz. Va imkon qadar assalomu alaykum. Mag'lubiyatni tahlil qilib berishga harakat qilamiz, quruq gap bo'lmaydi. Ularga terma jamoadan boshlaymiz. Keyin terma jamoadan boshlaymiz. Terma jamoamiz Gruziyaga qarshi o'rtoqlik uchrashuvida maydonga tushadi. Bu tarixda faqatgina bir marta o'ynaganmiz. 2017-yili Samir Babayan boshchiligida o'ynagandik o'sha o'rtoqlik uchrashuvi. Hisob 2-2 ko'rinish olgan. O'shunda hozirgi Roma safida forvardlayotgan Eldor Shomurodov dubl qayd etgandi. Bu ikkinchisi bo'ladi. O'yin haqida nimalar deysiz? Nafaqat o'yin haqida, o'sha terma jamoaga chaqirib olgan futbolchilar oxirida Rustam Ashurmatov kelolmasligi aniq bo'lgandan keyin Paxtakor himoyasi Marlin himoyachisi Marlin Chabanov chaqirildi. O'zi UFA dastlab kengaytirilgan ro'yxatda 4 ta darvozabon bor edi. Himoyachilarda ham keyinchalik mana oxirgi chiqarilgan ro'yxatda o'zgarishlar bo'ldi. Qisqa qilib shu yig'inga chaqirib olgan futbolchilar haqida boshlaylik. Terma jamoaga chaqirilgan futbolchilar haqida so'z borar ekan, birinchi navbatda bitta narsaga e'tibor berdim. Anulyashim bo'yicha bosh murabbiy Srechka Katanets u ham shu ko'pir singari sezdi, bildi bu narsani va asosan himoyachilarda rotatsiya qilyapti. Markaziy himoyachilar qanot himoyachilarni ko'ryapti, lekin maydon markazi va hujum chizig'ida hech qanaqa konkurentsiyaga o'rin bo'lishi mumkin emas. Eldor Shomurodov keyin mana Jasur Yaxshiboyev chaqirildi, bu ham quvonarli, lekin baribir ko'rinib turibdiki, murabbiyni asosiy bosh og'rig'i markaziy himoya bo'ladi. Mana hozir birozdan so'ng bizni jurnalistimiz Javohir Aziyev tayyorlagan reportajni ham sizga namoyish etamiz, terma jamoa mashg'ulotidagi. Shu vaziyatda bir narsa e'tiborimni tortdi. Srechka Katanets doira qilib barchani yig'ib gapirdi-yu, jahl bilan atayin eshitib turdim. Bitta narsani so'radi. Ikkita emas, hatto bitta narsani so'radi. Iltimos, agressiv o'ynang. Yutqizish haqida o'ylamanglar, faqat agressiv. To'g'ri, biz mashg'ulotda oxirigacha qolmadik, balki o'sha o'sha bo'ldi kvadrat deydi, shunaqada agressivlik xohlagandir, lekin baribir xohlaymizmi yo'q, baribir mana ko'nglimga hadik tushdi-da baribir. Nimaga? Buni avvalgi jamoasi Iroq, buni avvalgi jamoalar Sloveniyani o'yinlarini tomosha qilgan bo'lsa, qildi masalan, tahlil qilishdan oldin va shu narsa e'tiborimni tortdiki, Srechka Katanets bosh chiqargan jamoalarning barchasi agressiv futbol o'ynaydi. Iroq jamoasini olaylik masalan. Iroqda birorta bir ajralib turadigan individual futbolchi yo'qda. Birorta futbolchi masalan, Bahda bor, masalan, Ismoil Matar bo'lardi, keyin mana yangi sochlari bunaqa bo'lib chiqdi-ku. Dahshat texnikali. Masalan, Saudiyada bor, masalan, ajralib turadigan bo'lardi. Iroqda yo'q. Iroq kuchga bo'shandi, jamoaviy kuch. Bunaqa yopishqoq futbolni bizda u narsa yo'qda. Masalan, agressiv o'ynashni talab qildi shogirdlardan. Afsuski, bu agressivlik bizning mentalitetimizda ham yo'qmi deb qo'rqib turibman hozir. Nima uchun? Chunki o'zi Katanets futboli o'sha agressiv raqibga qarshi agressiv harakat qilishga qurilgan ustiga. O'sha ustiga qurilgan mana futbol bo'lsa, agar bu bo'lmasa, bu nima qursa ham qulab ketaveradi. Mana shu xavotirga soldi. Endi umid qilaman, bosh murabbiyga yetarlicha o'rtoqlik uchrashuvlari qilib berishadi va futbolchilarimizdagi o'sha azartni, agressivlikni murabbiy shakllantirishi kerak. Chunki mana shu oddiy misol Iordaniya bilan o'yin 0-3. Deyarli barcha xato himoyachilardan bo'ldi. Aytishadiku, masalan, markaziy himoyachi chaqqon bo'lishi kerak deyishdi. Bitta chaqqonni ko'rdik, yetolmay qoldi orqasidan Iordaniya bilan o'yinda. Deyishadi, masalan, yoshroq himoyachilarni qo'yish kerak, yo qanaqasiga. Mani fikrim bo'yicha birinchi navbatda jismoniy tayyorgarlik qarash kerak, baribir baquvvatroq, mushniroq deydi-yu, gavdaliroq. Shuning uchun bekorga balki o'sha Davron Hoshimov yana terma jamoaga qaytmagan, salkam 2.5 yildan so'ng yana terma jamoaga. Endi hozirda o'ylab qarasak, bunaqa agressiv himoyachi futbolimizda yo'q-da. Yo'q, mana oddiy misol, bosh murabbiy
bir narsa e'tiborimni tortdi, o'sha o'zini raqiblariga emas, jamoadoshlariga qarshi ham agressiv o'ynash so'rayapti. O'sha mashg'ulotda agressivlikni shakllantirmoqchi. Demak, ko'rib turibdi, o'sha bizning futbolimizda yo'q shu narsada. Mana shuni balki murabbiy shakllantira olsa bu narsani. Masalan, oddiy misol Atletico, men Atletico'ni Simeone'ni qanaqaga o'xshataman? Zo'r oshpazga. Buncha zo'r bo'lmagan masalalardan ham shohona asar yaratadi. Atletico Champions Ligasi finaliga yetib kimatdi o'g'li. Real Barsasi bor, chempionatda 2 marta chempion bo'ldi. Nima qarasa, birorta bir asol ajralib turadigan superimiz yo'q. Xitoydan kelgan Karaskoni olib, mana o'ynatib ketdi. Jimenez qanaqa zo'r himoyachi bo'lib ketdi, masalan. Barsada o'ynamagan Griezmann. Mana aytmoqchi bo'lganim, balki buni stil ham shunga o'xshash mumkin. Endi buni farqi bor-ku. Futbolchilar Atletico'nun futbolchilari Simeone uchun jang qiladilar. Va Simeone'nin g'oyasi uchun kurashadi. Endi bizning futbolchilarimiz bunga tayyormi, buni ko'niktira oladimi, bunga moslashadimi, buni qabul qiladimi futbolchilar? Mana nimada muammo kelyapti. Men umid qilaman, shu agressivlikni qo'shish kerak futbolimizga qachon. Ya'ni mashg'ulotlardan boshlashgan bo'lsa, balki ko'ramiz o'yinlarni. Qizilga qarshi. O'sha shunaqa bo'lishi kerak. Masalan, Simeone'ni bolalar ham qizilgacha o'ynaydi. Shu o'tqiz bormasiz sizga. O'tqizish kerak emasmi? Bo'ldi. Sindirish kerakmi, chopish kerakmi? Mana shunaqa azartdan so'ng ham futbol boshqa uruvinga chiqadi. Hozirgi bugungi futbol quruq texnikaga suyangan jamoalarni hurmat qilmaydi. Futbolda kerak joyda ayyomlik ham kerak, kerak joyda fizika kerak, kerak joyda o'sha nima deydi, ruhiy bosim ham kerak raqibga nisbatan. Quruq texnika bilan endi men esim tanigandan beri O'zbekiston futbolchilarining texnikasi kuchli deb maqtanganmiz. Birorta joyda fizikasi yoki xarakteri yoki irodasi yoki g'alabaga bo'lgan ishonchi, o'ziga bo'lgan ishonchi kuchli deb biror marta aytmaganmiz va mana 30 yilga yaqinlashyapti. Hali ham mana shu muammolarni orqasida qolamiz va barchasini oldingi planga qo'yamiz, texnikamiz kuchli deb ko'rmay qolamiz. Vaholanki texnikamiz ming kuchli bo'lsa ham, jismonan baquvvat bo'lgan Iroqni yutib ketdi bizni. Gardani ham yutib ketdi o'sha. Bundan avvalgi aspektlarni sanadim, ishonch, uverenность, o'sha jo'skiy futbol. Bular bo'lmasa, o'sha buyog'iga bo'lmaydi, aniq bilaman. Quruq texnika bilan biz faqat miyamma, shirlankala bilan, qalbimiz bilan yaxshi zaif aytishimiz mumkin. Mana o'rtoqlik o'yiniga Gruziya terma jamoasidan tanlandi. Bunga qanday qaraysiz? Yaxshi, yaxshi. Bu yaxshi variant. Nima uchun? Chunki hozir baribir O'zbekiston Osiyo barcha grantlari shu jahon chempionatiga tayyorgarlikni boshlaganda, Yevropaning grantlari ham jahon chempionatiga tayyorgarlik, ya'ni jahon chempionatiga chiqish stadion o'yinlari, o'tish o'yinlari bo'ladi. Janubiy Amerikada ham hamma joy. Endi biz o'sha poyezddan tushib qolganmiz, bizga o'xshab tushib qolganlar, o'shani vaqti borligiga qarashga majburmiz. Gruziya hali ham kurashyapti. Gruziya bizga qarshi 15-chi noyabr kuni biz bilan bo'lsa, 11-chi noyabr kuni Shvetsiya terma jamoasidan o'sha jahon chempionatida. Ularki biz qarashimiz kerak, masalan, mana vaqti bor jamoalar bilan o'ynashga majbur, istagan bilan o'yna olmaymiz. Yo'q, men o'ynatilganimizda, masalan, uchun Shvetsiya terma jamoasiga ham o'ynadik-ku. Jahon chempionatida aralashib o'ynayotganda bitta bizdan oldingi o'yinda asosiyni tushirdi-da, bizdan keyingida tushirdi, o'yin xullas. Bizga baribir ikkinchi tarkib tushirdi. Gruziya ham shunday qilmasmi-kan? Ya'ni Gruziya ham qilsa kerak, chunki birinchi navbatda o'zi o'rtoqlik o'yinidan maqsad ko'rib olishdi. Asosiy o'yin. Yo'q, ko'rib olish, mana bunda teskarisida bular birinchi asosiy o'yinda o'ynaydi, keyin o'rtoqlik. Baribir, baribir. Chunki biz tan olishimiz kerak, bu narsani haqiqatda juda tik qarash kerak. Biz o'sha 2001-yildagi O'zbekiston emasmiz, Osiyoning eng kuchli 4 ta jamoasidan bittasi emasmiz. O'z o'yin uslubimiz bilan xorij nashrlarining e'tiboriga tushgan O'zbekiston emasmiz. Biz jahon chempionatini final bosqichiga, o'sha Livan chiqqan bosqichiga chiqa olmagan terma jamoamiz. Buni tan olish kerak, kimgadir yoqadi, kimgadir yoqmaydi. Qachon shuni tan olib, xatolar biz o'zimizga bo'lgan, biz hali ham Osiyo grantimiz emas. Qatta xato qilganimizni bilishimiz kerak va xatolar ustida ishlash kerak. Bu uyatli joy emas. Har qanday futbolga, masalan, amaldagi Yevropa chempioni Italiya Rossiyada bo'lgan mundialdan qolib ketdi, adashmasam, Buffonlar yig'lab qolib ketdi. Gollandiya jahon chempionatiga bormadi, finalga borgan jahon chempionatining keyingi jahon chempionatida kimdir qatnashdi, biz Gollandiya ham qolib ketdi Yevropa chempionatlarida. Bundan katastrofa falokat yasamasdan xatolarni ko'rib chiqib bitta Gollandiya, masalan, Italiya futboli olaylik, so'nggi chempion. Qolib ketdi, nima qildi? Butun jamoani yo'qotdi, yangi murabbiy olib kelib, o'sha o'zining stiliga murabbiy olib kelib, mana Yevropa chempioni bo'ldi. Aytmoqchi bo'lganim, masalan, italyanlar ham qo'l siltab tashlasa bo'ldi, ha bo'ldi, qolib ketdi, unaqa emas. Ko'rdi, o'tirdi, o'rgandi, qatta xato qilgan tahlil qildi, juda katta komanda ishladi Italiyada.
va mana natija biz ham mana shundan to'g'ri xulosa chiqarishimiz kerak. Mavzuni chetlashib ketdim. Gruziya masalasiga keladigan bo'lsa, zo'r raqib, zo'r sparring raqib va endi umid qilamanki, menimcha atayin Gruziya tanlangan ham bo'lishi mumkin variantlar ichida, chunki baribir Gruziya futboli Yevropaga ancha yaqin. Yevropaga? Yo'q. O'zi o'yin uslubi ham masalan, hozirgi Rossiya terma jamoasini Yevropa futbolini o'ynayapti deb bo'lmaydi. Rossiya terma jamoasi sobiq Sovet futboli, bizga futbolga o'xshashroq. Valido jamoada, masalan, Rossiyaning o'yinlarini ko'ramiz, oxirgi o'yinlarda Gruziyada baribir Yevropaga harakat qilish bor. Masalan, Ukraina haqiqiy Yevropa futbolini o'ynaydi. Zamonaviy futbol. Gruziya ham shunga qarab ketyapti, Armaniston ham shunga qarab ketyapti. Mana shunaqa yaxshi raqiblar bilan o'ynash mana shu jamoamizga foydali bo'ladi, lekin men umid qilaman, Katanich o'sha mashg'ulotlarda so'ragan agressivligini mana shu Gruziya bilan o'yinda ko'rish xohlayman. Kamida 3-4 zarb kashf qilish kerak himoyachilarni. Kamida. Xo'p, yig'indim haqida gapiradigan bo'lsak, terma jamoamizning bugungi yig'iniga legionerlardan o'sha Jaloliddin Mashariy. Jaloliddin Mashariy. Kim shundan tashasanmi? Jo'shqin tez ketdi betlarim. Terma jamoamizning yig'iniga to'xtaladigan bo'lsak, bugungi mashg'ulotlarga legionerlarimizdan Jaloliddin Mashariyev, Otabek Shukurov, Aziz G'aniyev hozircha shular qo'shilganda, Eldor Shomurodov va Jasur Yaxshiboyev ertadan qo'shiladi va yana ikki legionerimiz afsuski bu safar kela olmaydi. Shahboz Umarovda koronavirus aniqlangan. Rustam Ashurmatovda esa viza bilan bog'liq muammolar bor. Qolaversa, endi bir legionerimiz Ikrom Arboyev ham bugundan mashg'ulotlarga kirishgan. Va mana Jaloliddin, ma'lumot uchun rahmat. Yana bir narsa e'tiborga tortdim. Mana bu yig'inda ham playmaker yo'q deb bizda. Yo'q, bizda playmaker, soft playmaker yo'q mana. Odiljon Hamrabekov, Ikrom Arboyev, Otabek Shukurov, Abror Ismoilov, Hojimat Erkinov, Doston Hamdamov, Dostonbek Hamdamov, Aziz G'aniyev, Jaloliddin Mashariyev. Bizni yana qilmaymizda playmaker o'shani hozirgi tilda juda trenddagi fantazisti obrazida harakat qiladigan futbolchi yo'q. Yo'q nima bo'lsa, Jeparovdan keyin bir Jamshid Iskandarov harakat qildi-yu, keyin bu yigit ham ko'rinib ketdi, keyin Javohir Siddiqov bir shu pozitsiyada yaxshi o'ynadi, keyin ham jarohatlardan keyin tiklana olmadi. Afsus, yana shunaqa futbolchimiz yo'q bu vaziyatda. Masalan, Iroqda Humam Tarif degan futbolchi bo'lardi, shu boshqaradigan o'rtada. Nima olganda masalan Iroqdan kelib chiqsak, bitta baribir shunaqa fantaziyasi kerak. Mana markazda bu vaziyatni Aliboyev qilar, chunki Hamrobekov, Shukurov. Endi Aliboyev baribir klassik playmaker emas, baribir qanotda yaxshi. Baribir qanotga ketib qoladi. Ketib qoladi. U xohlaymizmi yo'q qanotda? Nima deb o'ylaysiz, shu qanotga Aliboyev o'tib ketishi terma jamoamiz o'yiniga ta'sir qilmaydimi? Sababi chap qanotimizda o'zi eng kuchli kraymiz shu chap qanot. Safiy bilan mashal. U Safiy pas beradi, mashal shuki. O'zi ochiladi, mashaytdan bunga beradi. Bu yoqqa yana Aliboyevni tiqilishi. Yo, o'zi mana playmaker o'zi mana so'nggi yillarda playmakerlar narxi juda balandda. Chunki bular ko'p narsani amal qiladi. Masalan, Manchester Cityda 2-3 ta playmaker bor. Masalan, Realda o'zi Realda g'alabasini ta'minlab bergan, shu ketma-ket 3-ta chempionligini Ronaldo bilan tengma-teng Casemiro, Modric Toni Kroos uchligi o'zi aslida maydon markazi o'sha bergan. Markazdagi. Mana o'zi shu playmakerlar o'yinni hal qilib beradi. Afsuski o'zi tug'ma bo'ladi bunaqa bo'ladi. O'zi bo'ladi shunaqa. Tug'ma shunaqa hujumchi pas bilan mesela Isco masalan deydi. O'xshatdingiz mayli. Isco ha, u chetga sub tashlaymiz deb mana. Bizda bor edi shunaqa futbolchida bor-da. So'nggi yillarda mana shu pozitsiyada yaxshi futbolchimiz yo'q, afsuski. Afsuski bu mana seziladi-da, chunki mana Ikrom Aliboyev bu klassik playmaker emas. Bu baribir o'sha qanotdan yorib kirib, markazga kirib olishga o'rgangan futbolchi. A playmakerlar ba'zi vaziyatlarda 2 sekundda qaror chiqarish kerak. To'pni qanotga, hujumga temp qo'shish, hammasini shu yigit bajarib berish kerak. Afsuski, agar yaxshi playmaker bo'lmasa, qanotda 2 ta zo'r futbolchingiz bo'lsa ham, ular to'psiz qolsa, ular o'yindan chiqadi. O'yindan chiqib qoladi. Balki shu Mr. Katanis yana Jamshid Iskandarov sizdan ko'ra, chunki hozir oxirgi klubdagi o'yinlarni ko'radigan bo'lsak, aytishmasam, oxirgi 3 ta o'yin 2 ta assist qildi deb. Albatta, endi murabbiy ko'rarsa kesak, mana Davron Hoshimovni chaqirdi-yu. Balki endi u davlatlardagi karantin bilan bog'liq muammolar sababli ham ularni chaqirmay turgan. Va albatta shuni aytib o'tish kerak, Silishi Katanis shu kunga qadar birorta O'zbekiston futbol terma jamoasini boshqargan murabbiyga berilgan imkoniyat birorta murabbiyga bunday imkoniyat berilmagan. Beno, shoshmasdan. O'ylanib,
terma jamoani shakllantirishi mumkin. Hali oldindagi turnirga eng kamidagisiga ham deyarli 2 yilga ham vaqt bor. Eng yaqiniga. Bu yig'inda yana qo'shimcha ma'lumot, nasa futbolchilar ishtirok etmaydi. Ro'zi Qurberdiyev shogirdlari o'sha Afrika Kubogida o'ynab keldi. Endi FIFA kunlarida o'sha Superligada qoldirilgan 2 o'yinni o'tkazadi. Shu sababli bosh murabbiy Katanistan iltimos qilgan futbolchilarni chaqirmasligini, chunki Superligada ham ikkinchi o'rin uchun kurash qanchada, nazarda haligacha imkoniyat bor. Shu. Men o'ylashim bo'yicha terma jamoa haqidagi fikrlarimizni davom ettirishdan oldin Jo'xor Azimovga mikrofonni taqdim etamiz. Mikrofonimiz Belgradga ketgan bo'lsa ham. Hozir sizlarga terma jamoamizning mashg'ulotidan olingan videolavhani taqdim etiladi. Assalomu alaykum Sportsuz saytining muhtaram kuzatuvchilari. Assalomu alaykum studiya. Biz bugun Toshkentdagi Paxtakor stadioniga yetib kelganmiz. Bu yerda terma jamoamiz Srechko Katanets boshchiligidagi navbatdagi noyabr oyidagi yig'inga tayyorgarlik ko'rmoqda. Hozir futbolchilar maydonga chiqib keladi va mashg'ulot jarayonidan videolarni tomosha qilishingiz mumkin. Biz bilan qoling. Shakllantirish borasida xulosalar qanday bo'ladi? So we need to play against Georgia. Who chose this opponent for the friendly and how you chose the players for this friendly game? What do you mean who chose the no federation with me? Mm-hmm. Normally we are in the same line, so Georgia, it will be good test for us, I think so. Mm-hmm. So we have some few trainings to prepare the game and we have these players, we have problem with the stoppers. Ashur Mato, he cannot come about visa. Now Umarov has corona, and you know the situation also with me. Some other players are also not good, but anyway, we are like we are. I still want to see the new players to check all what we have and then go further.
biz doim raqibni futbol assotsiatsiyasi bilan kelishgan holda birgalikda tanlaymiz. Menimcha Gruziya juda ham yaxshi raqib deb hisoblayman. Biz uchun yaxshi sinov bo'ladi. Bizda yetarlicha mashg'ulot uchun yetarlicha kunlar mavjud va biz ushbu o'yinga yaxshi tayyorgarlik ko'ra olamiz. Hozirda tarkib bo'yicha gapiradigan bo'lsak, asosan markaziy himoya chizig'ida muammolarimiz bor. Jumladan Rustam Ashurmatov mana viza tufayli yetib kela olmadi. Bundan tashqari Shahboz Umarov shu koronavirusga chalinganligi bois tashrif buyura olmadi, lekin baribir biz o'zimizda mavjud o'yinchilar bilan ushbu o'yinga tashrif buyuramiz. Siz bir necha uchrashuvlarni bevosita kuzatdingiz va o'zingiz uchun yangi nomlarni kashf qilganligingizni alohida aytib o'tdingiz. Kimlarni alohida e'tirof etgan bo'lardingiz yangilardan? So you watched some games of our national league and you said that you discovered some players for you. Who can you discover? Like you found some new players for you which was never saw before. So what can you tell about them? Which kind of players was new for you that you didn't know before? No, but I didn't know quite all. No, I know Shomurodov and Masharipov and all these guys who play before, but I didn't know these young players, which we have to put now, because especially behind we need to find, and we have to give the time to these young players to growing up, but they have to learn fast because there is not so much time. They are young, they have to make mistakes, but they have to growing up very fast. Deyarli barcha yosh o'yinchilar haqida gapirish mumkin, alohida ajratib o'tmagan holda. Men masalan kelishdan oldin faqatgina Eldor Shomurodov va shunga o'xshagan ba'zi o'yinchilar haqida bilardim, lekin qolgan yosh o'yinchilar haqida gapirsak, ularning barchasi men uchun yangilik bo'ldi. Biz ularga ko'proq vaqt berishimiz kerak. Ular xato qiladigan bo'lsa ham ularga imkon berishda davom etishimiz kerak va aynan keyingina ular qandaydir terma jamoaga ko'nikib ketdi, bizni o'yinimizni kuchaytirib bera olishi mumkin. Oxirgi savol. Hozirgi kunda O'zbekiston terma jamoasida hujum chizig'ida raqobat juda ham kuchayib bormoqda. Shomurodov, Sergeyev, umuman boshqa futbolchilar raqib darvozasiga muntazam gol kiritmoqda. Umuman mana shu hujumchilarimizning sermahsulligi sizni qanday taassurot qoldirmoqda? Umuman mana shu haqida fikringiz. What can you tell about our attacking line, because we have some really good forwards like Eldor Shomurodov, Igor Sergeyevich scoring really many goals. So can you tell about your impressions about our attacking line? There is, look, we have to work on the team. There is normally that knows everyone. We know that we have good players, but we need to make a group who will make a difference. Without defense, it will be very difficult, so we have to change something. We have to change a little bit mentality of all the team. That's my main target, because otherwise we will get big problems. To'g'ri, hozirgi kunda albatta hujum chizig'imiz juda ham yaxshi holatda deb aytib o'tishimiz mumkin, lekin biz alohida o'yinchilarga tayangan holda emas, balki biz butun jamoani shakllantirishimiz kerak. Hozir hujumimiz yaxshi holatda bo'lsa ham, himoya haqida bunday demagan bo'lardim. Hozir himoya chizig'imizda ancha katta muammolar bor va mani hozirgi kundagi asosiy maqsadim ushbu himoya chizig'ini kuchaytirgan holda bir yaxli jamoani shakllantirishdan iborat.
havo sovuq, lekin mashg'ulot issiq kayfiyatda davom etmoqda. Biz uchun ajratilgan vaqt o'z yakuniga yetdi. Bizning mashg'ulot jarayonidan olib borgan reportajimiz shu yerda yakuniga yetadi. Sog' va salomat bo'ling. Rahmat studiya. Video raqamni ko'rdingiz, rejissor Katan boshchiligidagi terma jamoamiz mashg'ulotlar olib bormoqda. 12 noyabr kuni terma jamoamiz Gruziyaga uchib ketadi va 15 noyabr kuni Toshkent vaqti bilan soat 19:00 da bahs start oladi. Hozircha O'zbekiston kanallari bugunni translyatsiya qiladimi yoki yo'qmi, bu haqida aniq ma'lumotimiz yo'q. Kutib qolamiz. Shu UzReport yoki Futbol TV kanallari translyatsiya jonli efirda muxlislarga uzatadi o'yinni. Kiring aka, endi o'sha asosiy mavzularimizdan biri Nasafga ham to'xtalsak, Nasaf biz g'alabadan qaytishni kutgandik, afsuski 0-3 hisobda mag'lub bo'ldi finalda. Afsus, lekin meni bir narsa e'tiborimga tortdi, juda ko'pchilik va futbolga begona bo'lmagan juda ko'pchilik insondan eshitgan bir fikrim, meni sal shu fikrga qo'shilmayman, Nasaf juda ham kuchsiz ikkinchi liga jamoasiga past darajadagi saviyadagi musobaqada yutqizdi, imkoniyati qolmadi. U bu bo'lmagan gap, Afrika Kubogiga hazil narsami? Masalan, men davom etib qo'yaman, nima demoqchiligim? Afrika Kubogiga Osiyo Chempionlar Ligasidan darajasi jihatdan past bo'lsa, bu bordir, lekin bugungi Nasafi bu darajagacha kelgani bu shunchaki fantastika. Prosta menga nima alam qildi? Voy, prosta menga. Hop. Sizga nima alam qildi? Ha. Osin joy. Menga alam qilgan narsa juda ko'p rejalar bor edi Nasaf jamoasi agar chempion bo'lib kelsa bir yaxshi hujjatli filmga. Yo'q, hujjatli filmga o'xshash narsa olmoqchi edik. Shunda ham biz qaytmadik fikrimizdan. Lekin yigitlarda kayfiyat bo'lmadi. Baribir yaxshi bo'lmadi bu Nasaf jamoasi uchun. Yaxshi bo'lmadi bu natijani bo'lmagani, lekin bu degani Nasaf kuchsiz jamoa degani emas. Nasaf haqiqatan kuchli, irodali jamoa. Va finalga endi mana og'riqli bo'lsa ham biroz to'xtalib o'tamiz. Finalda Nasaf 3 narsada yutqazdi. Har doimgidek o'zbek futbolchilari tajribasizligi uchun, ruhiy bosimga dosh bera olmagani uchun va uchinchisi o'zi vaziyatlarni uzra olmagani uchun, o'z vaziyatlarini. Mana o'yindan keyin statistikani ko'rib chiqdim. To'p nazorati, to'p uzatmalarining aniqligi, darvozaga yo'llangan zarbalarning aniqligi, burchak to'plarimiz soni, raqib ishlatgan fullarning soni. Xo'p, maydonda to'pni ushlab turish, barcha aspektda Nasaf yaxshi o'ynadi. Faqat hisobda emas. Faqat hisobda emas. Endi Bahrayn jamoasi o'sha aytdim-ku, ayyor Turkiy ikkinchi gol. Uxlab qoldi shu narsa. Yo'q, uxlab qolgani mayli, anu chunmadim, polida akobom ichidan yugurib chiqdim, ko'rinmay qoldi-da, chuqurchadan ichidan yugurib chiqib qoldi. Bular tayyorlanganda bunga, bular bilgan Nasaf bilan ochiq o'ynamaydi, kuchi yetmaydi. Iflos uzuru, iflos narsalardan foydalanib bo'lsa ham yutib ketdi-da. Mana endi kimdir aytishi mumkin, bu Bahrayn 10-chi raqamli jamoasi va kechirasiz, Chempionlar Ligasi Afrika Kubogi finaliga chiqqan jamoani ancha kutsiz bo'lmaydi. Lekin men bir narsaga xursandman, Nasaf jamoasining yoshlari tarix yaratishiga sal qoldi. Masalan, 10 yil oldin yutgani Nasaf, endi yana yutish kerak degan fikr bor edi ko'pchilikda, lekin kechirasizda bu 10 yil oldingi Nasafni moliyaviy ahvoli qanaqa edi? Periplyot, Bushkovich, masalan, Boyan Malishic, Anatoliy Dimanin, Dimyanenko bosh murabbiyligida shu Qashqadaryoni Alloh rahmat qilsin, o'sha paytdagi o'sha davrdagi hokimini qanaqa patdeshkasi, mana unaqa narsadan keyin Nasaf erishgan yutuq bilan bugun mana sen Afrika Kubogida davom bir jang etolasiz, 50 million Nasaf. Kelishib olasiz, bir ketishsiz, ketishi davom. Keyin jarimalar, o'sha murabbiy solingan jarimalar. Shuncha narsadan keyin endi albatta maosh olmasdan qancha payt o'ynagan Nasaf bar farqi bor-da, lekin mana shu bugungi Nasafni finalgacha chiqib kelgani, oldingi Nasafni chempion bo'lgani bilan meni fikrim bo'yicha ishlatilgan mehnat darajasini bir xil ko'rish kerak. Bugungi Nasaf yigitlariga men tashakkur etaman, minnatdorchilik bildiraman, oxirigacha kurashishgan. Shunchaki finalda o'zi aytdim-ku, qachon sal yuragim g'ash bo'lib qoldi, o'sha finalda uni efirga chiqqanimizda aytdilar-ku mehmonimiz. Tajriba yo'q bugungi Nasafda. Shunday deb qo'yadi Murodaga aytdilar, Zuhurov tajriba yo'q bugungi Nasafda. Ishtiyoq bor, yuguradi. Nasaf yugurdi haqiqatan ham, lekin tajriba yetishmagan uchun gol urmagandi. O'zi
bir ko'ngil xijil bo'ldi shu insonni gapini eshitgan o'zi efirga berimiz qilib tashlashimiz joiz demoqchi edim. Ha, mayli. Bu final borasida sizda qanaqa fikr? Nasaf o'zi Super Liga o'yinlarini ko'radigan bo'lsak ham, birinchi gol o'tkazib yuborgandan keyin bor kuchi bilan oldinga o'tyapti, lekin o'sha vaziyatlarni baribir gol bilan yakunlay olmayapti. Vaziyatlarni gol bilan yakunlay olmayapti. Bu o'sha finalda pand berdi baribir Nasaf futbolchilariga, u yoshligi baribir bilindi. Muxlislar aytayaptiki, Nasaf Bahrayn 10-chi jamoa, 10-chi raqamli jamoasi bilan o'ynadi, u ichki chempionatda hali ham g'alaba qozonmagan deb baribir bir narsani unutmaslik kerak. Nasaf ham Al-Farrah ham moliyaviy qiyinchilikka uchragan jamoa edi. U yerda finalda baribir katta summa o'ynadi, Real Madrid. Bu summa uchun Nasafdan ko'ra raqib ko'proq harakat harakat ham qilmadi, ular shunchaki o'z daqiqalarini kutdi, bexato o'ynadi. Hatto harakat ham qildi deb bo'lmaydi. Baribir unutmaslik kerak, o'sha Nasafni yo'qotishlar borligi ham pand berdi. Himoyada Husun aniq qo'lufti yo'qligi, darvozabon baribir Abdulloh Neymar. Ayniqsa birinchi golda Abdullohni qadri o'tdi. Umuman olganda Nasaf jamoasi yigitlari, muxlislari bu narsani yurakka olmasligi kerak. Bu futbol, eng muhimi yigitlar xarakter borligini ko'rsatdi. Mana shu finalda olingan 6-ga teng tajribalar kelajakda o'zbek futboli uchun oltin zavaraqlar bilan, oltin harflar bilan yoziladigan voqealarga sabab bo'ladi. Chunki katta o'yinlarda katta tajriba oladi futbolchilar. Bu bunaqa, bu ko'p yigitlar uchun birinchi final edi. Juda ko'p yigitlar uchun. Afrika Kubogidami? Bu hammasi faoliyatidagi birinchi. Hammasi uchun. Hammasi uchun bu katta musobaqa, bu katta tajriba bu. Va oldinda mana endi O'zbekiston klubiga bor, bundan nazar bog'ch bilan harakat qildi. O'zbekiston chempionatida kumush medal uchun jamoaga omad tilaymiz. Finaldagi mag'lubiyatda u qadar katta falokat yasash shart emas. Shu fikrda aytmoqchiman, oldinda Superligada so'nggi turlar, nazarda imkoniyat bor. O'zbekiston klubida ham yarim finalgacha yetib keldi. Xudo xohlasa, nazar futbolchilari kafiyatni tushirmanglar, oxirigacha harakat qilinglar. Keyingi mavsum balki Chempionlar Ligasida ham ko'ramiz ular. Albatta. Terma jamoamizga oldinda turgan uchrashuvda omad tilaymiz. O'zbek futboli va xorij futbolini sport sud saytida kuzatishda davom eting. Hozircha xayrlashamiz. Xayr, sog' va salomat bo'ling.